Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, yana sizlar bilan Rustam Qosimov. Azizlar, talablarga binoan yana sovun ishlab chiqarish biznesi, ya'ni oyiga 1,5 ming dollar bilan 2 ming dollargacha daromad qilish biznesini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ushbu videomizda sovun ishlab chiqarish biznesi mavzusining ikkinchi qismi bo'ladi. Birinchi qismini ko'rmoqchi bo'lsalaring, opisaniyaga silkasini qo'yib qo'yaman. Bossalaring, birinchi qismida ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ushbu videoda oldingi videomizda berilmagan ma'lumotlarni, ya'ni mana shu uy sharoitida qilinadigan bo'lsa, seriyada qanday tayyorlanish retseptida nimalar bo'ladi? Mana shu seriyada tayyorlanish usullarini sizlarga aytib o'tib ketamiz. Bundan tashqari ko'pchilik aytildi, uy sharoitida chiqariladigan bo'lsa, ya'ni uy sharoitida mana shu biznesni boshlaganimizda qanday bo'ladi? Aytmoqchimizki, bu ustani 380 volt ishlardi. Uy sharoitida bo'ladigan bo'lsa 220 volt bo'lishi kerak. Mana shu akalarimiz ham 220 voltda uy sharoitiga moslanibdi. Shuni ham sizlarga ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Albatta qo'ldan kelgancha bo'ladi. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. To'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Do'stimiz, assalomu alaykum ahli YouTube. Rustamjon Qosimovga like tayamanglar. Do'stimizning kanallarining nomi Vodiy biznes kanaliga o'tishni unutmang do'stlar. Zo'r videolar bizda. Azizlar, do'stimizning kanaliga kirib kuzatib o'tinglar. Ozgina qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddamiz. Do'stimiz hali YouTube kanalida endi yaqindan boshlayotgan do'stlarimiz, ya'ni yangi boshlagan do'stlarimiz, ozgina qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddamiz. Do'stimizning kanalini ham silkasini pastga qo'yib qo'yaman. Kirib, mana shu o'zlaringa biznesga oid, chorvachilikka oid qiziqdan qiziq videolarda ma'lumotlar topasizlar degan umiddamiz. Bo'lmasa, videomizda qani tomosha qilamiz. Yana aytadigan bo'lsa, azizlar, ishlash jarayonini seriya mana bu tomondan solinadi va uzun press holatida siqma ravishda mana bu tomondan uzun holatda seriya chiqadi. Keyin mana shu seriyada mana bunday ravishda hozir bitgani yo'q. Kesadigan narsalarimiz bo'ladi. Ya'ni mana shu kesadigan narsalarimizda, ya'ni troslari bo'ladi. 8 10 ta 6 ta buni, ya'ni mana shu kesadiganimizga qarab turib, so'ngda birma-bir kesiladi uzun holatda. Mana shu stollar orqali. Komplektidan, ya'ni mana shu stol kesib beradigan narsasi, undan tashqari stanoy. Stanoydan kelgan sovun chiqqandan kelgan tepasiga, ya'ni sovunni tepasiga shtrix brend yoziladi. Ya'ni 70% deb uriladi-yu, mana shu press yoziladi. Mana shu holatda sovunni asta turilgandan keyin bozorga sotuvga olib chiqsa bo'laveradi. Mana shu manzil, ya'ni sovun ishlab chiqarish stanogimiz Farg'onaning Rishtonidan. Tayyorgarlikni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Zo'limiz tushgani uchun, ya'ni tayyorgarlik bo'ladigan bo'lsa, ushbu videomizda oldiga kakpolojni sizlarga sovunlarni chiqarib ko'rsatib berar edi. Shuning uchun imkon boricha sharoitdan foydalanib sizlarga ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Albatta, oldingi videomizda aytilmagan ma'lumotlar. Ushbu stanoyimiz 220 ga moslanibdi, ya'ni uy sharoitida ham chiqarsa bo'laverar ekan. Atalarimiz ko'pchilik aloqaga chiqqan edi, uy sharoitida 380 volt ko'rsatgan edilar oldingi videolaringda. Shuni 220 ga moslasa ham bo'larmidi degan savollar berilgan edi. Mana hozir 220 ga akamiz moslabdilar, zakaz bo'lgan, tushgan. 220 ga uy sharoitida ham chiqarsa bo'laveradi. 3ta faza olib kelib topish shart emas demoqchimiz. Iloji boricha agar 3ta faza bo'ladigan bo'lsa, mahsulot sovun ishlab chiqarish yana ham yaxshiroq chiqadi. Ya'ni 3ta faza 380 da bo'lganligini uchun. Ushbu stanoyimizda sovun ishlab chiqarishni aytadigan bo'lsa, soatiga 400 ta sovun ishlab chiqaradi. Ya'ni bu 250 grammlik sovundan. Endi buni mana seriyasini aytib o'tadigan bo'lsa, 1 soatda 100 kilo seriyada ishlab chiqaradi. Endi buni 10 soatga ko'paytiradigan bo'lsa, o'rtacha 10 soat ishlanadigan bo'lsa, ya'ni 1 tonna seriyada sovun kir sovun holatda ishlab chiqaradi. Mana shu stanoyimiz. Endi mana shu kir sovunni
aytadigan bo'lsa 250 gramdan bo'ladi. Ya'ni 1 kiloda 4 ta kirson ishlab chiqaradi. Bundan tashqari 3 ta kirson ishlab chiqarsa ham bo'ladi 1 kilodan. 5 ta sovun ishlab chiqarsa ham bo'laveradi. Bu ya'ni mana shu sovunning grammiga qarab turib, ya'ni qalin, yupqa, shakliga qarab turib. Mana shu holatda agar misol uchun 3 ta kirson ishlab chiqariladigan bo'lsa 350 gramlidan bo'ladi. Agar 250 gramlidan bo'ladigan bo'lsa 4 ta kirson ishlab chiqariladi. Agar 5 ta ishlab chiqariladigan bo'lsa, ya'ni kirsonni 200 gramlidan bo'ladi. Ya'ni ushbu stanovimiz davomida sovun ishlab chiqarish biznesi demoqchimiz. Mana shu stanovda. Kir sovundan tashqari yana boshqacha sovunlarni ishlab chiqarsa bo'ladi. Ya'ni shirin sovun demoqchimiz. Shirin sovunni ishlab chiqariladigan bo'lsa, mana bunday qoliplar bo'lar ekan, oldi tomonga qatiriladi. Bu kir sovunning qolipi azizlar. Mana shu, ya'ni matrisa deyiladi, oldi tomondagi matrisa almashadi. Almashganda shirin sovunni kichikroqdagi qo'yiladi, ya'ni shakli boshqacharoq bo'ladi, yumaloqroq bo'ladi. Ana shu matrisani qatirib turib, kir sovun undan tashqari misol uchun shirin sovunlar ishlab chiqarsa bo'ladi. Endi shirin sovun ishlab chiqariladigan uy sharoitida misol uchun qo'l yuvgan ishlatiladi. Endi qo'yani ham aytmay qo'yar, o'zingiz yaxshi bilasizlar sovunni. Ishlab chiqariladigan bo'lsa, ya'ni serio ham almashadi sizlar. Bunday qora emas, oppoqro seriodan chiqarsa bo'laveradi. Sehrli etaman qara. Endi yana mana shu sovun ishlab chiqarish biznesida savollar bo'lgan edi. Ya'ni uy sharoitida qilinadigan bo'lsa, dokument qilinadimi? Dokument bitta guvohnoma olinadi. Oilaviy korxona qilsa, bo'luvchi orqali bemalol sovun ishlab chiqarsa bo'laveradi. Hech kim hech qanaqa pretenziya qilmaydi. Qanaqa dokumentlar bo'ladi misol uchun? Sovun ishlab chiqarish uchun guvohnoma olinadi. Hokimiyatdan, yagona darchadan borib guvohnoma olasiz. Bo'ldi. Oyiga misol uchun shu minimum 260 ming, 300 minggacha soliq chiqadi. 200 ming, 300 minggacha soliq chiqadi. Har sani to'lasa bo'ldi. Rasxodlari mana shular bo'lyapti. Endi bu bir kunda ishlatiladigan bo'lsa tokini rasxodi qancha ketar ekan? Toki soxatiga 1300 so'm 1250 so'mgacha tok rasxod qiladi. Bir soatiga. Bir soatiga? Ha, 10 soatda 12 ming, 13 ming atrofida tok rasxod qiladi. Demak, bir kunda 12 ming, 13 ming so'mlik tok rasxod qilar ekan. Hozir 220 ga moslab o'tdi dedingiz, aka. Reduktori nechilik bo'ldi? Nechiga necha? Yo'q, reduktori aytish. Ya'ni reduktorimiz 30 ga 1 bo'libdi. Motorimiz nechilik ekan, aka? 5.5 kilovatli motor, ha? Mana. Endi buni ishlab chiqariladigan bo'lsa, azizlar, bundan tashqari serioda tayyorlash jarayonida mana bundek sushelka deydi kimdir, kimdir mishalka deydi. Ya'ni bitta qilib aytganda, bu ham aralashtiradi, ham aralashtirib turib quritiladi. Shuning uchun ikkita nom bilan aytiladi. Sushelka va mishalka. Mana shu sushelka bilan mishalka bo'ladigan bo'lsa, agar rasvordi, ya'ni serioda o'zlarining chiqariladigan bo'lsalari, shu tomondan daromadi yaxshi qoladi o'zlariga demoqchimiz. Endi bundan tashqari tayyor seriolar ham sotiladi. Sizlarga mana shu apisaniga pastga ko'pchilik aloqaga chiqqan edi, aytsa, sovun ishlab chiqarish biznesida serioda qattan topamiz. Bizning viloyatdan sifatli serio top berirsangiz yaxshi bo'ladi deyilgan edi. Shuni hisobga olib, apisaniga telefon nomerlarini yozib ketaman. Ya'ni vodiydagi serio sotadigan odamlarni, undan tashqari boshqa shahardagi, bizda bor kontaktimizdagi bor odamlarni sizlarga nomerlarini yozib ketamiz. Mana shu apisaniyadagi nomerlarga aloqa chiqsalaring, sizlarga serio topishda yordam berishadi. Ya'ni tayyor serioda olib turib-turib chiqarsalaringiz shu tomondan ham yaxshi demoqchimiz. Endi biz beradigan kontaktlarimiz bo'yicha azizlar, biz garantiya bera olmaymiz. Mana shu serio sifatli chiqadi. Sovun chiqqandan keyin oftaga qo'ysa erib ketadi yoki zo'r chiqadi deb garantiya bera olmaymiz. Chunki serioda biz ishlab chiqarmayapmiz. Ya'ni serioda ishlab chiqarayotgan odamlarning kontakti bor xolos bizda, nomeri. O'zlaring borib, ko'rib, tekshirib, sifatini bilib, gaplashib olishlaringiz mumkin. Hozirgi kunda ular qanday serio sifatini chiqarayotganini biz unga garantiya bera olmaymiz.
Şunun üçün kontak soru algandı. Şu son işlep çıkarış biznesi gereşe seriyosunu, bor ilacı, bor içe malumatını verip getirdiler. Toloro dilgani üçün silerge kontakları verip ötüketemiz. Yani telefon numaraları. Bizde borunu. Şimdi bana şu seriyo hakkında malumatları verip ötüketsin. Hazır ikinde, maşa bir kilo seriyo neç pul böyle yaptık? Bana şu video dediğimizde. 5700 değil mi? Bu 5700 somli kaç şehirdeki hazırlar? Dangara'daki. Dangara'daki? Kokon'un Dangara'daki ne? Misal için başka vilayetlerde, şehirlerde ne işbirliğinden böyle yaptık? Radyonistler nerede mi nakları? 5700 som, 6000 som, 6000 som. Yani bunu sıfatıya karar durur. Sıfatıya karar var. Ne işte sortu buladı o zaman bu seriyordu? Nasıl sort bo'ladi? Yog'ga qarabdi bu. Yog'ga qaradi. Misol uchun sifatini birinchi sortdan 5-chi sortdagicha qora, oq, sariq, sariqroq shularni aytayapsiz-da? U faqat rangidan, misol uchun sifati faqat rangga bog'liq bo'lmaydi, ichidagi ximikatlarga ham bog'liq bo'ladi. Tashqi ko'rinish bilan farqlanmaydi. Tashqi ko'rinish ahamiyat emas. Ko'proq suvni chiqarib bo'lgandan keyin ishlatish jarayonida bilinadi sifati. Son çıkandan keyin ishlab ko'rilganda bilinadi. Misol uchun ko'pchilik bizga aloqaga chiqdi, sonda mahsulotni mana shu chiqarganimizdan keyin oftoga qo'yilganda oftoda erib ketish holatlari, sonda sifati buzilish holatlari yuzaga keldi deyshtdi. Demak, mana shu chiqqandan keyin oftoga qo'yib turib, qanaqangi seriyoda sifatli yoki sifatsiz seriyoligini bilib olsa bo'lar ekan. To'g'rimi? Yani bana şu seriyoda qanday qilib farqlab olinsa bo'ladi. Ko'pchilik sanoyda olindi-yu, lekin mana shu seriyo tomonidan muammolar tug'dirilyapti. Yani sifatli seriyo deyishdi. Ajratilib olishini demoqchiman. Ajratish endi mahsulotni chiqargandan keyin shu ishlatib ko'rish kerak. Xo'jalik suvini chiqarilgandan keyin chiqargan suvini orqali o'sha ishlatib bir kir yuvib ko'rish kerak. Yaxshi ko'pirib, yaxshi effekt beradigan bo'lsa, xomashyo yaxshi bo'ladi. O'sha xomashyo orqali ko'proq misol uchun hamkorlikda ishlasa bo'laveradi. Demak, birdaniga katta partiyada misol uchun seriyada ko'p olmasdan, ko'p miqdorda olmasdan, iloji boricha assortiment qilib, ozgina-ozginadan olib, misol uchun birovni ayblamasdan turib, eksperiment qilib, har birta seriyodan suvni ishlab chiqargan yaxshi demoqchimiz. Qaysi biri sifatli chiqsa, keyin mana shu tomondan stanoyimizga seriyoda solib, ishlab chiqarasizlar, o'zlaringizga ma'qul bo'ladi. Endi suvni chiqqandan keyin agar sifatli 6000 so'mli seriyodan olib turib, 3 kilosini 4 ta chiqadigan bo'lsa, 1 kilodan, yana bitta kir so'mimiz 1500 so'mga to'g'ri kelyapti puli. Yana bu seriyoda o'zidagi narxini aytib o'tyapmiz. Token ishlab chiqarilishi sarfini aytadigan bo'lsa, jami bilan 1600 so'm atrofida sovun tan narxi to'g'ri keladi. Endi buni hozirgi kunda hamma shahardan kir sovun har xil 2000 dan sotsa bo'laveradi. Ya'ni har birta kir sovundan 400 so'm daromad qolyapti. Endi bu birta kir sovundan azizlar. Mana shu stanoydan bir kunda 1 tonna seriyoda kir sovun qilib ishlab chiqaradi. Chiqargan sovunni kir sovun. Eng asosiysi ko'proq daromad qilish uchun mana shu biznesi sotib olinish kerak. Ya'ni sotish kerak. Xaridorga sotish kerak. Kunlik chiqqan 1 tonna seriyo kir sovun chiqqan seriyoda eng asosiysi sotib olsalaring mana shu tomondan bo'ldi azizlar. Eng asosiysi suv ishlab chiqarishda mana shu unisi. Endi sizlarga og'zaki hozir tayyorgarlik ko'rilmagan edi, to'g'risi yo'limiz tushgani uchun rishtonga sizlarga yana qo'shimcha ma'lumot tarzida beryapmiz. Keyingi videoyimizda barcha seriyolarni olib kelib, sizlarga aralashmalarini qo'shib, uy sharoitida sizlarga oson bo'lish tarzida seriyo tayyorlanishni ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni seriyo tayyorlasangiz uy sharoitida suvning tan narxi o'zlaringa anchagina arzon tushadi. Mana shu hali stanoyga solinmagan seriyo. Nari tomonda uje eksperiment darajasida chiqarilgan
seriyorlar. Sana bitkenden keyin. Endi og'zanki aytadigan bo'lsa, mana shu seriyaga nima-nimalar qo'shilar ekan o'zi. Bu seriyamizning tarkibi hozir asnoviy bo'lyapti. Simichka yog'i, simichka yog'i, kaustik soda, jiddiy steklo, ili mel, bur. Mana shu to'rtta nimadan iborat seriya bu. Keyingi safar xudo xolasi mana shu narsalarni hammasini jiddiy steklo, atxotni jir, bur hammasini olib kelib, qancha solish, nima solish, qaysindan keyin qaysinisini solish hammasini ko'rsatib, chiqarib, ko'rsatib beramiz sizlarga iloji boricha. To'liq ma'lumotni ana o'shanda olasizlar keyingi videomizda. Bu videomizda hali tayyorgarlik ko'rmagandik. Hali instrumentlarimiz yo'q edi, solishga ximikatlar olib kelishga ulgurmadik. Shuning uchun hozir tayyor serini o'zini ko'rsatyapti sizlarga. Endi mana shu ma'lumot olmoqchi bo'lsalaring ham, stanovda olsalaring, stanovda olinadigan bo'lsa, barcha ma'lumotlar berilib ketiladi. Ya'ni stanov bilan birgalikda sizlarga. Seriyada qanday qilib tayyorlanish, qanchaga qancha, ya'ni retsepti beriladi. Barchasi. Endi og'zaki aytadigan bo'lsa, misol uchun, qanchaga qancha gram qo'shilar ekan? Ya'ni bundan tashqari seriya tayyorlanishda nimalarga e'tibor berish kerak? Seriya tayyorlanishda endi asnoviy yog'ga bog'liq. Hammasi misol uchun yog'ingiz sifatidan kelib chiqadi, sovuningiz. Tayyorlagan sovun misol uchun sifati, sifatli, sifatsiz misol uchun yog'ingizga bog'liq. Yog'ingiz simichka yog'i yoki jivotni yog', palma yog', qanaqa yog'dan tayyorlashga bog'liq bo'ladi sovuningiz. Palma yog'idan qiladigan bo'lsangiz, ana xushbo'y atir sovunlar chiqarsangiz ham bo'ladi, kokos yog'laridan. Misol uchun yaxshi, chiroyli oppoq sovunlar chiqadi. Mana bu texnitskiy jirlar bo'ladi, texnitskiy qop-qora yog'lardan mana shu kir sovunlar chiqadi. Eng past nimadagi? Sifatsizdagi yog'lardan demoqchi. Ha, sifatsiz yog'dan sifatsiz sovun chiqadi. Yog'i misol uchun tozaroq bo'lsa, yaxshi sovun chiqadi. Toza yog'dan sifatli sovun chiqadi. Shu misol uchun tarkibidagi aytib o'tganingizdek aralashmalarini qayerlardan olsa bo'ladi? Birma-bir aytdi. Ha, u tarkibidagi nimalar jitki steklo o'zi tayyorlasam bo'ladi, ili o'zimizda bozorda ham sotiladi. Hozimaylar sotiladi. I ximikatlari Merit kimyo degan ximikat, katta ximikat nima bor, sovut bor, u hamma filiali hamma nimada bor. Farg'onada ham, Voxalarda ham, Toshkentda hamma joyda, hamma shaharda filiali bor Merit kimyoni. Surishtirsa, misol uchun men nomerlargacha berishim mumkin, kelishsa, mana shu yerda gaplashib, manzillari, nomerlari hamma yo'q bilan o'zim tanishtirib chiqaman.